Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshi, rahmat. Kim Bezovta bu? Bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, yo'q, yaxshi, rahmat. Biz Diloromxon bilan bog'landikmi? Ha, shunaqa. Sog'misiz, salomatmisiz? Bugungi kunlaringizni, shukronalik, shodiyonalik kunlaringizni yaxshi boshlab oldingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Mashalloh, mana shunday tinchlik, xotirjamlik, dorilomon kunlarga yetkazgan Allohimga hamdu sanolar bo'lsin. Rahmat. Tashakkur. Ayni damda sizni hayotingizdagi eng quvonchli kunlaringizdan biri tavallud ayyomingiz bilan Allohimga banda, Rasulimizga ummat bo'lgan shukrona kunlaringiz bilan muborakbod etamiz. Rahmat. Tashakkur. Hozirda sizni jonli efir Dil izhorlarim sahifasi kutilmagan qo'ng'iroq loyihasidan bezovta qilyapmiz. Ushbu loyihamiz boshlovchisi Nodira Begim bo'laman. Tanishganimdan xursandman. Tashakkur, men ham bizning loyihamizga siz uchun atalgan go'zal bir dil izhorlari, tabrik so'zlari yetib kelgan ekan. Nima deb o'ylaysiz, sizni bugungi shukronalik tavallud kuningiz bilan tabriklash maqsadida qay bir yaqin insoningiz siz uchun o'z dil izhorlarini yo'llab qolgan bo'lishlari mumkin? Tog'amlarmi? Albatta, siz ushbu tabrikdan xabaringiz bormidi? Yo'q, tog'am kutilmagan syurprizni qilishni yaxshi ko'radi. Albatta, albatta, siz to'g'ri topdingiz. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan qutlayotgan inson sizni o'zgacha bir mehr bilan yaxshi ko'ruvchi, e'zozlab, ardoqlaguvchi, sizni mana shunday hayotingizdagi eng quvonchli, eng unutilmas kunlaringizdan birida xursandchiligingizni yanada xursandchilik qo'shishni niyat qilib, siz uchun ezgu tilaklarni, tabriklarni yo'llab qolgan inson albatta tog'angiz Sunnatbek akamiz va kelinoyingiz Zuhraxon opamiz nomlaridan yo'llangan ekan. Judayam xursandman, baxtimga sog' bo'lishsin. Ilohim. Ilohim, aytganlaringiz kelsin, siz ham mana shunday yaqinlaringiz, mehri daryo, mehribonlaringiz baxtlariga doimo sog' salomat bo'ling. Ilohim. Agarda bizga biroz vaqtingizni ajratsangiz, ushbu dil izhorlarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli, mayli. Tashakkur, marhamat, bizni tinglashingiz mumkin. Assalomu alaykum, mehribonim. Yuzi nurligim, qalbi quyoshim. Gullar ichra gulu lolam, singiljonim. Bugungi Allohimga banda, Rasulimizga ummat bo'lgan shukronai tavallud kunlar muborak bo'lsin. Siz uchun dunyodagi eng ezgu tilaklarni tilab, doimo qalbingiz quvonchga, yuzlaringiz tabassumga boy bo'lishini tilab qolamiz. Ayni damda hayot deb atalmish oliy ne'matni, qaytarilmas kunlarni sog'lik salomatlikda qarshi olibsiz. Yaratgan Robbim, ilohim umringizga sermazmun umrlar, yoshingizga go'zal yoshlar, halol pokdan ulug' rizqlar ato qilsin. Sizga cheksiz baxt, sihat salomatlik, xonadoningizga tinchlik, xotirjamlik, haqiqiy muhabbat, omad, farovonlik tilab qolamiz. Bugungi qutlug' kuningizda sizga ilgari hech aytmagan qalbimning tub tubidagi barcha ezgu tilaklarni baxshida etib qolamiz. Ilohim, oilangiz davrasida shod u xurram bo'lib, Alloh bergan ne'matlardan bahramand bo'ling. Jannat iforligim, jonim singlim. Siz biz uchun Alloh taolo nasib etgan eng katta mukofotsiz. Albatta siz uchun ezgu tilaklar, sof tuyg'ularni tilab qolamiz. Har doim mana shunday chiroyli, beg'ubor bo'lib yurishingizni, barcha qilgan niyatlaringizga erishib, doimo mana shunday chiroyli, go'zal, beg'ubor, sho'x shodon bo'lib yurishingizni tilab qolamiz. Siz uchun bitmas tuganmas baxt va uzoq umr tilab qolguvchi, sizni o'z singlisidek ko'rguvchi tog'angiz va kelinoyingiz deya yakunlab qolibdilar. Rahmat, baxtimga sog' bo'lishsin, umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim, ilohim, aytganlaringiz kelsin. Mana shunday aziz insonlaringiz nomlaridan bir she'riy maktub ham kelgan ekan. Maylimi o'qib bersam? Mayli. Tashakkur. Ushbu she'riy maktub aynan tavallud kuni uchun siz uchun bag'ishlangan bo'lsa kerak. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tabassum bezasin yuzlaringizni. Lolalar chirmasin izlaringizni. Kulgu tark etmasin ko'zlaringizni. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin mehribonimiz deya mana shunday bir chiroyli she'riy maktublarni ham yakunlab qolibdilar. Rahmat. Tashakkur sizga ham. Tashakkur sizga ham. Albatta biz ham mana shunday bir chiroyli dil izhorlarga ham, she'riy maktublarga ham qo'shilib qolamiz. Albatta bugungi kundagi barcha ezgu tilaklar siz uchun. Rahmat, rahmat. Tashakkur. Alloh bergan ne'mati jajjigina farishta qizingiz bor ekan. Ilohim mana shu Malikaxon baxtiga ham doimo sog' salomat bo'ling. Ilohim ko'zingizning oq qoralari, joningizdan jonlari yaralgan aziz dilbandlaringiz, mehri daryo mehribonlaringiz baxtlariga ham oltin boshingiz hamisha omon bo'lsin. Joningiz omon bo'lsin. Siz ham sog' bo'ling. Ilohim aytganlaringiz kelsin. Sizni ham mana shunday aziz insonlaringiz uchun ezgu tilaklaringiz bormi? Ha, albatta bor. Biz bilan bo'lishni istaysizmi? Albatta. Marhamat. Elnoyam hammasi sog' salomat bo'lsin, bolalarini baxtiga sog' bo'lsin, ota-onam ham, onam, otam hammaligi sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Mani dunyoga keltirgan onajonim, otajonim doim baxtimga sog' bo'lsin, doim yonimizda bizani qo'llab-quvvatlab yurishsin. Ilohim. Ilohim aytganlaringiz kelsin, ezgu tilaklar o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Albatta, ota-onangiz ham sizdayin farzandlarini rohatlarini huzur-halovatda, sog'lik, salomatlikda, tinchlik, xotirjamlikda, to'kin sochinlikda yana uzoq yillar ko'rishlik va doimo bosh bo'lib, go'zal duolar ila panohingiz bo'lishlik nasib qilsin. Ilohim, siz ham mana shunday yaqinlaringiz baxtiga doimo sog' bo'ling. Ilohim yaratgan Robbim har bosgan izlaringizni baxt omadga to'ldirsin. Borgan joylaringiz Makka yu Madina bo'lib, ichgan suvlaringiz obi zamzam suvlari bo'lsin. Barcha qilgan yaxshiliklaringiz uchun Robbim Alloh o'zi sizdan rozi bo'lsin. Siz uchun ikki dunyo yaxshiliklari, savob va saodatlari Firdavs jannatlari bilan siylasin. Albatta har bir kuningiz mana shunday baxtlar og'ushida bo'lishlikka tilakdoshmiz. Go'zal va baxtli oilangizga ko'zlar tegmasin. Rahmat. Tashakkur sizga ham. Albatta bugungi kundagi barcha ezgu tilaklar siz uchun. Bugungi kunlaringizni oilangiz, yaqinlaringiz davrasida yaxshi kayfiyatda, a'lo kayfiyatda o'tkazib oling. Rahmat. Tashakkur. Yana bir bor shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Doimo sog' bo'ling, salomat bo'ling, Allohning panohida bo'ling. Tashakkur. Chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham. Chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. G'am kelsa boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, Yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim, seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun, tug'ilgan kun, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy